Assalomu alaykum, aziz YouTube kanali ishqibozlari. Yana briket kuyishlar boshladik. O'shalarni bir video qilib qo'yay deb. Briketlar ham sotilyapti, Xudoga shukr. Buni loyni mana qaytishingiz bo'lsa, idishga qilib olsangiz bo'laveradi. Suyuq qo'yoqlarga endi o'sha rosa pishgan loy bo'ladi. Agar qishloqdagi odam biladi buni. Nimada guvalak solganda yo haligi g'isht solganda o'sha pishgan loydan juda qattiqroq bo'lsa yaxshi bo'ladi. O'sha mana shunday qilganingizda mana shu narsani ichida o'z xohishi bilan turish kerakda bu. Bo'lmasa suyuq bo'lsa shilpas tushib ketib qoladi bu. Shunday bo'ladi. Shunday qo'yib qo'yilaveradi. Bunga o'sha salkam oz bir qop ko'mir ketdi, bir arava go'ng ketdi. Endi bunga o'sha jinday nima qo'shib yuborilsa, tog'in ham yaxshi bo'ladi. Apple'ga qo'shib yuborilsa, mana ba'zilar padiyon baland deydi. Mana shu yerda ham farqi. Mana azroq loy olsalar, padiyon pasti yuqoriroq, patirga o'xshab hali kichkinaroq bo'lib chiqadi. To'la loy olinsa, mana balandroq bo'lib chiqadi. Yupqaroq qilaman desangiz ham bo'laveradi. Oxirida yana nechta chiqishini aytamiz o'sha bitta nimadan. Mo'ljallab nimani xokani 700 so'mdan olib keldim. Bemalol hozir videoni oxirida yana qo'yamiz. Mana solib. Hozir bilamiz necha minut ketgan ekan solishimizga. Shu 130 ta chiqdi. Hali bittasi telefon qiluvdi hali. 36 minut bo'pti telefon qilganiga, o'sha 36 minut o'shandami degan. Yarim soat vaqt ketibdi, ana mana deb sekin qilindi. 130 ta chiqdi. Bir qop xoka ketdi, bir qop xokamizda o'sha 700 so'mdan olganman. 50 kilo. 35 ming pul bo'ladi. O'sha narx hisoblaydigan bo'lsangiz, hozir 260 so'mdan tushdi bu. Mana shu turishi. Endi bu juda ser xoka bo'ldi lekin. Rosa uyga pechkaga yaxshi ko'p turadigan bo'ldi, Xudo xolasa. Agar buni go'ngini yana ham ko'paytirish mumkin. 200 so'm bilan 300 so'm orasida tushaverar ekan. Agar qilib sotaman deganlarga ham qilib qo'ysangiz qishda sotaveradi. Bu 10-15 tasi bir kunga yetaveradi shuni ham. Kimga shunaqa narsalar, dastyorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Narxlar 250 ming vodiy bo'ylab, 270 ming O'zbekiston bo'ylab boshqa nima viloyatlarga yo'l kirasi ichidagi o'sha BTS pochtalarimizdan chiqarib yuboramiz bemalol. Nomerlarimiz 91lik 154 79 53, 93ligi ham bor, 94ligi ham bor shuni. Bemalol kimda murojaat nima kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar bemalol.